93 bin dolarga 1.7 sotix binoyimizni bosib 90 kvadrat 1 qavatli kompaktli hovli kiruvrishidan boshlab video obzor. Yangi hayot tumani indeks bozori shundoq orqasida joylashgan kottejni garodok bir yon tarafimizni ko'rayotganingizdek zakriti qilib foydalansangiz bo'ladi va bu yon tarafimizda ham ketma-ket kottejlarimizni tushgan. Hozir men sizlarga bittasini video obzorini qilib beraman. Fixadnoy darvozamizni qani bismillah rahmon rahim. Shundoq kirib kelishimiz bilan binoyimizni oldi tarafdan ko'rinishi kirganimizda o'ng qo'limizga bemalol yozgi oshxona qilibam foydalansangiz bo'ladi. Binoyimizga kiruvrish fixadnoy eshigimizni keyin bitta xonamizni podvalimizni joylashgan. Kirganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa kichkinagina mana shunaqa yashil maydonimizni qilingan. Endi hozir men sizlarga planirovkamizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Uyimizga kirib kelurishimiz bilan chap qo'limizdagi xonamizdan boshlaymiz. Bu yerda oshxonamiz joylashgan. Shunda kirganimizda chap qo'limizda oshxona, oynalarimizni shunda hovlimiz tarafiga qaragan. Bu yerda bemalol kuxni garnitur qo'yilsa, zavtrak qilish uchun joylarimiz qilingan. Bu yerda fartuklarimizda kafillarimiz terilgan. Ko'rayotganingizdek, keyin xonadonimizga shunda kirib kelganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa, bitta kichkina spalniyamiz joylashgan. Ya'ni bolalar uchun xona detski qilib qo'ysanglar ham bemalol bo'ladi. Keyin yo'ligimizdan yana birma-bir xonalarimizga o'tiladi. Bu yerda razdenli sanuzilimiz, bunisi vanna. Shunda vannamizni yonida bo'lsa, bu yerda alohida sanuzilimiz joylashgan. Keyin xonadonimizga shuni kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda bitta katta hovlimiz joylashgan. Ya'ni oilaviy dam olib, pasidnevni o'tiradigan joy qilinsa, bu yerda televizor, Wi-Fi lar uchun hamma sharoitlarimizni qoldirib ketilgan. Keyingi xonamizni kirganimizda shunda chap qo'limizda yana bitta spalniyamiz joylashgan. Xonadonimizdagi 3-chi yotoqxonamiz, 3-chi spalniyamiz bo'ldi bu yerda. Va shunda bu spalniyamizni yonida bo'lsa, bitta zalimiz joylashgan. Xonadonimizni eng pastki qismida ko'rayotganingizdek mana shunaqa bitta katta zalimiz joylashgan. Kompaktli hovli so'ragan mijozlarimizga narxi ham yomon emas. Hozirgi kunda kvartiraning puliga ham desa bo'ladi, pashti, chunki novostroykalarda kvartiralar ham juda qimmat bo'lib ketyapti. Albatta videoga like bosib, kommentariy yozishni unutmang. Bu joyimizni sotuvda biz reklama qilib berdik. Telefon nomerlar videoning opisaniyasida.